Hammaga salom, sizlar bilan man Asrulkas. Bugungi videomizda biz hozir sizlarga zo'r narsani ko'rsataman. Qaranglar. Man hozir kompyuter terdirdim. Hozirgina ketishdi ustalari. Qaranglar, mana bunaqa, ayniqsa mana bu aylanadigan stol yoqdi, to'rttalik. Qaranglar mana. Vau, aylanadi, qaranglar. Hozir chaq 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 chaq. Qaranglar, chaq. Aytib obuna bo'lib qo'yinglar. Keyin mana bu noutbukda uxlashimdan oldin haligi video ko'rib o'tiraman. Mana bu kompyuter zo'ri. Qaranglar, Minecraft, original Minecraftdan jo'natishdi. Ha aytgancha qonim ochildi. Keyin o'zi ozgina ovqat yeb, negadir qorin to'ymadi. Ha, mayli. Keyinroq hal qilamiz. Hozircha kelinglar, ekinlarga qaram mayli. Qaraymiz. Ha aytgancha bo'ldi. Mana buni qaranglar, bitta bobo joylashib yubordi shu yerga hozir. Merga ular topshirgandan keyin gaplashib olaman birga bir. Hozir oppa. Tez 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 bo'lsa tezroq ishni hal qilamiz mana. Hamma haligi chalib qalpish bo'lib ketdi. Hozir ekamiz bolalar, bu buni sabzidan ham ekib qo'ysak, keyin merga ekinlarda topshiramiz. Chalkish chalkish ekkanmiz. Xo'sh, kelinglar, давай. Endi yana sabzidan va kartoshkadan ekamiz. Kartoshka ko'proq bo'lsa, ko'proq oylik beradi. Yana okey, нормально, yana kartoshka ekamiz. Kartoshka, kartoshka. Okey, sabzidan ham ekamiz. Bundan ham. Okey, нормально. Endi okey, нормально. Mana bu yo'llarga tushib ketmadim. E, sakrov yaxshi. Ye, бля. Musor qildim, ha mayli. Ekamiz yana kartoshka, endi qolganiga sabzi, chunki sabzi tugab qolishi mumkin. Sabzi o'zi kerak narsa bolalar. Давай merni oldiga boramiz endi. O merni uyi ham yaqinroq. Hop. Taqillatib kiray, katta uyim endi. Taq taq taq, mer, kirsam bo'ladimi? Ha, kiror. Okey, нормально. Mana qaranglar, hozir mana ekinlarni olib kelgandim. Oylik chiqmadimi? Ay yo'q, oylik chiqqani yo'q. Yaqinda shahardan kelgandim. Shu 2-3 kun oylik bo'lmaydi, uzr lekin. Ha mayli, mana ekinlar, hozir makka qo'yib qo'yman. Yo'q, mana. Hop hop hop. Qo'yib qo'ydim, okey. Mayli, xayr. Okey, xayr. I akachi. Qarang, uni uyini tepasiga uni bobo joylashib oldi. Uni yo'qotib yuboring. Ey yo'q, u shahardan kelgan. Men bilan birga o'rlashib yubordida, chunki qishloqdan aylanib kelaydi. Keyin u menga ko'proq pul to'layapti-da, Isroil, uzr. Ha, uzuringiz. Mayli, bo'pti. Okey, mayli bolalar. Ko'rdinglarmi? Merda ko'p soliq to'lasa qol deyaveradi. Mol merda. Qaranglar. Shunaqa ham mol mer bo'ladi. Hozir bolalar. Bu bilan gapirib gaplashaman hozir. Qilichimni olayda, qilichim. Va va hozir buni poposini, buvisini hammasini ko'rsataman. E, boboy, e, boboy, qachondan beri bu yerda turasiz? Uyim qulab tushsa nima bo'ladi? Kechqurun nima qilyapsiz? Rosa asab ketyapti. E bolam, shunaqa nima, uyingda tinchgina yotar o'zi. Yoshim katta bo'lsa, qishloqda tinch havosini nafas mak mak mak, xullas aylanib kelay dedim-da. E boboy, xullas asabimga tegmang, qarang. Man qilichim bor, tushundingizmi? Hozir sizni YouTube'ga chiqarib sharmanda ko'raman. E, YouTube nimaliga, qishloqliklar biladimi? E, nima deyapsiz? Qishloqliklar sizdan yaxshi biladi kerak. Tushundingizmi? Boboy, xo'sh, kallangizni shunday qilib, bunday qilib ikkinchi marta kulalab ko'raman. E, nima qilyapsiz? E, kulana qilma, bo'ldi bolam. O'zingni bos, kulana olishni xohlamayman, o'zi shunday qo'rqib turgandim. E, what the heck? Xullas, yo'qoling meni uyimdan. E, yo'q, yo'qolmayman. Kerak bo'lsa o'zing yo'qol. Yo'qol. E, bobo, uyimdan chiqib keting, bo'lmasam hozir basharangizni yorib qo'yaman, tushundingizmi? E, yo'q, chiqmayman. Bor yo'qol o'zing. E, to'xtang, uyingizni ko'ray, yotdi olmish. O'qiyotdi. Nimaga o'qiyotdi? E, bilmadim, просто o'qiyotdi. O'qiyotdi bo'lsa, o'qiyotdi o'g'li. Men ko'zingiz ko'k, ko'k bo'lmay ulgur harom. E, uzr bola. Mana o'choq nimaga? Kim o'ynaydi buni, a? Kim o'ynaydi? Siz o'ynaysizmi? E, yo, nevaram o'ynaydi. E, nevarangiz yo'q bu yerda, qani? Qani yo'q? Uyda, shu uyingiz emasmi? E, bor, yo'qar, xullas. E, yo'q, sandig'ida nima bor? Hech narsa yo'q. Nima hech narsa yo'q? Просто sen ishing nima? Borgin, iltimos, yo'qol. Xo'p, bolalar, hozir bir minut men bilan gaplashib olaman. Hozir qaranglar, bu cho'ta o'zidan ketyapti bolalar. Shunday ko'tarib, ko'tarib quduqqa tashlab yuboraymi? Kommentariyaga yozib qoldiringlar va videoga like bosib, kanalga obuna qo'yinglar. Xo'sh, oppa, kiramiz. Aka! Hoppa. Toy, sizni ko'tarib yuboraman hozir. E, qo'yvor. Yo'q, qo'yib yubormayman. Bu yoqqa hozir. Yo'q, buncha tushish qiyin. Tushiringiz yo'q, va va. Yo'q, oxirgi so'zingizni ayting. Qo'yvor. Yo, what the hey? Tushib ketdi. Bechora boboy. Ha, mayli. Qutqaramizmi bolalar? Kommentga yozib qoldiringlar. Ey, yo'q, qutqarmaymiz. Uyini ham yaqinda olib tashlayman. Mayli, hamma hammaga xayr bolalar. Sizlar bilan man Lukas va boboy bolalar. Hammaga xayr.